Матка ngiz shamollagan bo'lsa, ikkitagina uy sharoitida oddiy usulni aytaman. Bir dona piyozni oling, xohlang qizil, xohlang sariq. Bitta uring, tig' tegmasin, pichoq tegmasin. Yarim litr suvga 15 minut qaynating. Tushundingizmi? Ana shuni kun davomida iching. Kun davomida ichasiz. 15-20 kun, bir oy qiling. Tushundingizmi? Homilador ham bo'lib ketasiz. Чётко, vaqtlar tug'ib tashlaysiz. Undan keyin piyozni сок i bilan asalni aralashtirib tampon qiling. Tushundingizmi? Hech kimga xalaqit bermaslik kechqurun. Hop, tampon qilib yoting. Laboy kasalni baqirtiradi. Tushundingizmi? Ikkinchi usuli лавровый лист borku, bir 100 grammini oling. Bir 100 grammini oling. Tushundingizmi? Bir 3 litr suvga bir 5 minut qaynating. 3 litr suv. Mayli 2 litr bo'lsa ham bor-ku. Qaynatdingiz, sovigandan keyin o'tiring vannaga. Tushundingizmi? O'tirib, har kun shunday qiling. Bir chayib ham tashlang. Bildingizmi, bunday спринцевать qilib tashlang. Tushundingizmi? Siz bachadongiz "Rahmat, rahmat" deydi. Tushundingizmi? Ko'zini o'yib bor-ku shamollashlarni. Tushundingizmi? Aytganini qiling, boring.